Uch og'ayni botirlar. Birinchi qism. Assalomu alaykum aziz ertaksevar bolalarim. Nihoyat vaqt topib ertak eshitmoqchi bo'lganingizdan men juda xursand bo'ldim. Bugun men sizlarga uch og'ayni botirlar deb nomlangan o'zbek xalq ertagini aytib beraman. Diqqat bilan tinglang. Bor ekan u, yo'q ekan, och ekan u, to'q ekan. Qadim o'tgan zamonda bir kishining uchta o'g'li bo'lib, uchov ham o'qigan, oq u qorani tanigan. Yuzlari oyday, o'zlari toyday, yomon bilan yurmagan, yomon joyda turmagan ekanlar. Otasi bir kuni ularni oldiga chaqirib, so'z boshlabdi. O'g'illarim, yaxshi inson bo'linglar deb sizlarni o'qitdim. Sog'lom vujudli qilib o'stirdim. Quvvatli bo'ldingiz. Yarog' bilan tanishtirdim. Qurol ishlatishga usta bo'ldingiz. Qo'rqitmay o'stirdim. Qo'rqoq bo'lmay botir bo'ldingiz. Endi yana uchta narsani aytaman. Esingizdan chiqarmang. To'g'ri bo'ling. Bexavotir bo'lasiz. Maqtanchoq bo'lmang. Xijolat tortmaysiz. Dangasa bo'lmang. Baxtsiz bo'lmaysiz. Otlarni tayyorlab qo'ydim. Xurjunlaringizni bir haftalik ovqat bilan to'lg'izdim. Baxtingiz yo'lda. Dunyoni ko'rgani yo'lga chiqing. Dunyoni tanimay, dunyo kishisi bo'lmaysiz. Ota shunday deb o'g'illarini yo'lga otlantiribdi. Uch og'ayni namoz shom vaqtida bir joyga yetib, otlaridan tushib, o'zaro maslahat qilishibdi. Katta aka ukalariga shunday debdi. Bu joy to'qayzor ekan. Uxlab qolsak yaxshi bo'lmas. Shuning uchun navbati bilan poyloqchilik qilamiz. To'ng'ich aka birinchi bo'lib poyloqchilik qilibdi. U qo'lidagi yarog'ini o'ynab, atrofdagi daraxtlarni tomosha qilib tursa, to'qay ichidan sharpa eshitilibdi. Bu shu yerni makon tutgan sherning sharpasi ekan. To'ng'ich botir ukalarim bezovta bo'lmasin deb to'qayning bir tomoniga qarab qochibdi. Panaga yashirinib, sherning orqa tomoniga qilich bilan urib, uni yaralabdi. Terisidan bir tasma kesib, beliga mahkam bog'lab olib, hech narsa ko'rmagandek yana ukalarining yoniga kelib o'tiribdi. Ertasiga ular yana yo'lga tushibdi. Kechgacha yo'l yurib, yo'l yursalar ham mo'l yurib, bir tog'ning bag'rida to'xtashibdi. Bu gal o'rtancha botir poyloqchilik qilibdi. Bir vaqt vahimali bir ovoz eshitilib, g'orning ichidan boshi xumday, uzunligi xariday bir narsa o'rmalab kela boshlabdi. O'rtancha botir qo'riqlayotgan yerining narigi tomoniga qarab yurgan ekan, ajdar unga qarab yuribdi. Botir chap berib
dumiga qilich bilan urib, uni yaralabdi. Terisidan bir tasma olib, ichidan beriga bog'labdi-da, hech narsa bo'lmaganday supaga borib o'tirib, poyloqchilikni davom ettiribdi. Tong otgach, aka-ukalar yana yo'lga tushibdi. Kun botganda bir tepalikka yetib, kechani shu yerda o'tkazmoqchi bo'lib, otlardan tushibdi. Poydash navbati Kenji Botirga yetibdi. Bir payt shamol turib, olovni o'chirib qo'yibdi. U cho'g' ilinjida teparoq bir joyga chiqib, har tomonga ko'z tashlagan ekan, uzoqroqdan bir g'ira-shira uchqun ko'rinibdi. Kenjatoy cho'g' olib kelish uchun o'sha tomonga qarab otini minib, bir qo'rg'onga borib yetibdi. Ichkari kirib qarasa, 20 chog'lik odam sho'rva ichib o'tirgan emish. Bular qaroqchilar ekanligini bilgan Kenja Botir ichida shunday o'ylabdi. Bularni tashlab ketsam to'g'ri bo'lmas. Buning uchun xiyla ishlatib, oralariga qo'shilib olay. Paytini topib, ularni munosib jazolayman. U shularni o'ylab ichkariga kirib o'tirganlarga salom berib, o'g'ri boshiga qarab so'z boshlabdi. Taqsir. Yoshligimdan mayda o'g'irlik qilib yurardim. Yakka o'zim durustroq bir ish qilmoqqa kuchim bo'lmaganidan bir to'daga qo'shilmoqni orzu qilib yurgan edim. Sizlarni shu yerdaligingizni eshitib, kecha kunduz yo'l yurib, nihoyat xizmatingizga yetib keldim. Meni yosh deb qaytarmay, orangizga olib, bilmagan narsalarimni o'rgatib, to'dangizga qo'shib olsangiz. Ko'p narsalardan xabarim bor. Ayniqsa lahim kavlamoqqa, oldindan tushib ahvolni bilib chiqmoqqa ustaman. Juda yaxshi. Bizga ham shunda yosh o'g'ri bola zarur edi. Yaxshi kelibsan, bizga qo'shilding. Murodingga yetding, o'g'richa. Murodimga yetsam baxtliman. So'zingiz rost bo'lsin. O'sha tunda o'g'rilar podshohning xazinasini tunash uchun shu yerga to'planishgan ekan. Maslahat pishgach, ular otlanib Kenja Botirni ham birga olib ketishibdi. Ko'p o'tmay o'g'rilar shaharga yetib, o'rdaning oldida to'xtashibdi. O'g'ri boshi Kenja Botirga buyuribdi. Sen kirib ahvolni bilib chiq. So'ng devor tepasida xabardor bo'lib tur. Xo'pmi? Kenja Botir saroyga kirib, bir aravani sekin devor tagiga keltirib, unga chiqib o'g'rilarga xabar beribdi. O'rtada hamma uxlagan ekan. Juda qulay fursat. Ovoz chiqarmay hammang devordan oshib o't. O'g'rilar devordan tushishi bilanoq Kenja Botir ularni xushsiz qilib, qo'l oyog'ini chandib bog'lay beribdi. Hammasini devor tagiga o'tindek taxlay beribdi. Ish bitgach, o'rdaga qarab yuribdi. Qarasa darvozabon qo'lida kalit ushlab, uxlab yotgan emish. U kalitlarni olib, xonalardan biriga kirsa, kumush so'rida bir qiz oqqa o'ralib, oyday yuzini pirpirab yonib turgan shamga qaratib uxlab yotgan ekan. Sekin kelib, qizning o'ng qo'lidagi tilla uzugini chiqarib olib, cho'ntagiga solib, pichirlab aytibdi. Sen to'ng'ich akamning baxt qushi bo'lasan. Endi
ikkinchi uyni ko'raychi. Nima sirlar bor ekan? U orqasiga qaytib ikkinchi bo'lmaga kiribdi. Bunda cho'ri qizlarning o'rtasida kumush so'rida bir qiz yotgan emish. Kenja Botir uning ham qo'lidan sekingina bilak uzugini olib cho'ntagiga solibdi. Sen o'rtancha akamning baxt qushisan. Endi orqamga qaytib, 3-chi bo'lmani ham ko'ray. U shunday deb, so'l tomondagi bo'lmaning eshigini ochib, ichkari kirsa, devori qip-qizil, ipaklar bilan yasatilgan, ipak gilamlar ustiga ipak ko'rpachalar solingan, kumush so'rida esa husnda tengsiz bir qiz yotgan emish. Kenja Botir uning o'ng qulog'idan sekingina tilla sirg'asini chiqarib, cho'ntagiga solib, ichida qizga shunday debdi: "Mening baxt qushim sensan. Seni olib ketish uchun albatta qaytaman." Kenja Botir cho'g'dan olib kelgan yo'liga qaytib ketibdi. Shu bilan tong otib, botirlar otlarini minib yana yo'lga tushibdi. Bir ozdan keyin shaharga kirib kelsalar, jarchi jar solayotgan emish. "Hey, odamlaru odamlar, eshitmadim demanglar. Eshitganlar jilmanglar. Bugun kechasi noma'lum odam tarafidan o'rdaning bog'chasida 20 kishining qo'l oyog'i bog'lab ketilgan. Ichki haramdan esa bir donadan tilla narsalar yo'qolgan. Buni qilgan Botir kim ekanligini bilish uchun podshohimiz elning hamma katta kichigidan yordam so'raydilar. Yordam so'raydilar. Shahar xalqi orasida unday ish qiluvchi botirlar yo'qligini bilganlari uchun kimning hovlisida chetdan kelgan musofirlar bo'lsa, darhol o'rdaga olib borilsin deb farvoni oliy berdilar. Buni eshitgan botirlar podshoh saroyiga yo'l olishibdi. Ularni ichkariga taklif qilgan vazir podshohga shunday taklif beribdi: "Podshoh olam, bulardan to'g'ridan to'g'ri so'rasak, ehtimol hech nimani aytmaslar. O'z hollariga qo'yib, tashqaridan quloq solib turaylik, nimalarni so'zlashar ekan. O'sha so'zlaridan sirlarini ham, maqsadlarini ham bilib olamiz." Bu gap podshohga ma'qul tushib, ikkinchi bir xonaning teshigidan botirlarning gapiga quloq solib o'tirishibdi. Birozdan keyin aka-ukalar o'zaro suhbatni boshlashibdi. To'ng'ich Botir dasturxondagi kabobni ko'rsatib debdi: "Shu kabob qo'zi go'shtidan ekan. Biroq u onasini emas, echkini emib katta bo'lgan ekan. Men ham bir narsaga hayron bo'ldim. Shu nonni taxlagan kishining otasi novoy ekan. Taxlovi novoycha. Podshoh bizni bu yerga o'rdi voqeasi bilan chaqirgan. Albatta bizni savol-javob qiladi. Nima deymiz? Otamiz bizga boshga qilich kelsa ham to'g'ri so'z bo'ling deb o'rgatgan. Albatta, yolg'on so'ylamaymiz. Bu voqeaga aralashgan bo'lsak, aytmog'imiz lozimdir.
Yashang akajon. Mana endi 3 kunlik yo'lda qanday voqea ko'rgan bo'lsak, o'rtaga tashlaydigan vaqt keldi. To'ng'ich Botir birinchi kechada sher bilan olishganini aytib, belidan tasmasini o'rtaga olib qo'yibdi. O'rtanchi Botir esa ikkinchi kechadagi voqeani aytib, nishona uchun tasmani o'rtaga tashlabdi. Kenja Botir 3-chi kechadagi voqeani aytib, olgan narsalarini o'rtaga tashlabdi. Podshoh bilan vazir bu gaplarni eshitib, sirdan xabardor bo'lishibdi. Faqat go'sht va non to'g'risidagi gaplar ularni qiziqtirib qo'yib, uning tagiga yetish uchun avval qo'ychibonni chaqirtirishibdi. Undan keyin podshoh qo'ychibondan so'rabdi. To'g'risini ayt. Podshohim, qishning o'rtasida bir qo'y tug'ib o'zi o'lib qoldi. Shu vaqtda bir echkim bolalagan edi. Qo'zichoqqa rahmim kelib, noiloj o'shanga emizdirib katta qilgandim. Boshqa qo'zi qolmagani uchun kecha o'shani o'rdiga yuborgandim. Podshoh unga ketishga ruxsat beribdi. Nonni uning o'zi taxlagan ekan. Podshohning otasi chindan ham novvoy bo'lgan ekan. Shoh yigitlarning gapi isbotini topgach, bularning zakovatiga ofarin deb botirlarning oldiga kiribdi. Ulardan hech bir narsa so'ramay gap boshlabdi. Sizlarning hamma aytganingiz to'g'ri bo'lib chiqdi. Botir mehmonlar, ijozat bersangiz, bir arzim bor edi. Agar qabul qilsangiz, aytar edim. Aytganlaringiz to'g'ri kelsa, qabul qilamiz. Ayting. Mening 3 qizim bor. O'g'lim yo'q. Men ertaga butun shaharni to'yga chaqirib, 40 kun osh berib, qizlarimni sizlarga uzatsam, o'g'illarim bo'lib bunda qolsangiz. Podshohi olam, taklifingiz biz uchun sharaf. Ammo bizlar podshoh bolasi emasmiz. Otamiz ham boy emas. Elimiz bir bo'lsa ham tarbiyamiz boshqa. Qanday bo'lar ekan? Men bir iqlimning podshohiman. Sizni otangiz qo'l kuchi bilan tarbiya qilib, sizday botirlarning otasi bo'lgan ekan, mendan nima kamligi bor? Aslida u mendan ortiqdir. Tarbiyangiz orqasida jahon podshohlari oshiq bo'lib yig'lab yurgan qizlarning otasi sizga o'z qizlarini yig'lab tutmoqda. Agar taklifimni qabul qilsangiz, men qizlarimga munosib kuyov topganimdan shod bo'lardim. Shunday qilib 40 kun to'yu tomosha bo'lib, botirlar podshoh qizlariga uylanishibdi. Aziz bolajonlar, ertagimizni mana shu yerda to'xtatib tursak-da, voqealar qanday davom etganini esa ertagimizning 2 qismini tinglagach bilib olasiz. Audioertak Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi va Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan taqdim etildi.